otalardan qolgan merosim buyuk, asrlar qatidan nur sochgan bilim. O'zingdirsan menga har nedan suyuk, gavharimdir do'na sen ona tilim. Har elga o'z tili azizdan aziz. Jahonga tarixin qilguvchi ko'z-ko'z, Rumiy masnaviysi har satri laziz, o'tmishdan taralgan xush ifor har so'z, gavharim durdonam sen ona tilim. Ruboiy qasrining hokimi mutlaq, nomidan o'ziga yasalmish haykal, Forsi zabon sulton dillarda titroq, Umar Hayyomni men o'qsam har gal. Voqelik sahnada ko'kda men hayron, til shuncha mukammal bilurmi hayhot, ijodiy yil solsam Shekspir tomon, hislarimga taslimman ana shu zahot. Tarixi kecha buguni, ertasi haqida bitilgan noma, Fuzuli orzusi umidlaridan dillarda bitilmish necha shohnoma. Ammo o'zbek tilim, o'zimning tilim, sen haqda so'z ketsa jo'shqin bilmay xat, iftixor hissidan yayraydi dilim, o'zingni jon qadar suyaman behad. Sen haqda Navoiy qilgan barpo, so'zing gulzorida ajib chamanni, bo'g'ring aslida etgan mubtalo, dilvatil sog'inchi nimtalattanni. Sen o'sha muqimiy, sen o'sha furqat, vatan deb dil yara bag'ri xunimsan, cho'lponim, nosirim, qodiriy abad, moziydan so'zlovchi o'tgan kunimsan. Sen dilkash Oybeksan, Abdulloh Qahhor, zavqlarga yo'g'rilgan kinoya o'zing, Said Ahmad bilib topilmas tanho, insoniylik atalmish hikoya o'zing. Gohida topmayin mushkul chorasin, ko'zimdan yig'lalar shoshqator yoshim, hayot asli ikki eshik orasi, ustozim o'zidir kun o'tkir qoshim. Erkin vohid o'zing Abdulla Orif, mangulik ashforini bitgan qoyanga, Muhammad Yusufsan ming bor oq urib, Rimni alishmagan deda poyanga. Varaqlab umrning sahifalarin, yozarda kechmishlar turfa ifoda, jamlasam so'zimga iqrorim barin, qiyosing yo'q ekan asli dunyoda. Ona tilim, senga bo'lgan sevgimni, yuragim to'ridan izhor etaman, qo'shqo'llab tutayin senga mehrimni, vatan kabi seni tengsiz bilaman. Sen borsanki mudom yashaydi millat, sening avjlaringda yuksalar vatan, jahon ayvonida o'zbek kerar qad, boisi zabonlar ichra yakkasan, gavharim durdonam sen ona tilim.